Дейл Карнеги. Имконни бой бермаң. Агар шундай қилсангиз, оқибатсизлик туфайли ҳеч қачон озор чекмайсиз. Энди китоблар, маиший техника, электроника харид қилиш учун бозорга бориш шарт эмас. Улар ўзи уйингизга келади. asahi.uz сизнинг интернет дуконингиз. Яқинда мен техаслик бир бизнесмен билан танишиб қолдим. Унинг ғазабининг чеки йўқ эди. Мен у билан танишганимдан кейин 15 дақиқа ўтгач ҳаммасини сўзлаб беради деб огоҳлантиришганди. У шундай қилди ҳам. Унинг ғазабини келтирган воқеа 11 ой муқаддам содир бўлган экан. Аммо у ҳамон шундан фуғони фалакда эди. У шундан бошқа ҳеч нарсани гапира олмасди. У ўзининг 34 нафар ходимига Рождество мукофоти тарзида 10 000 доллар, яъни киши бошига 300 долларга яқин пул беribdi. Аммо улардан бирортаси бир оғиз раҳмат демапти. Уларга умуман пул берганимдан, деб такрорлади у яккалаш. Минг-минг пушаймонман. Унинг мудом заҳарга тўлиб турганидан менинг унга ростдан ҳам рахмам келиб кетди. У 60 ёшларда эди. Суғурта компанияларининг ҳисоб-китобларига кўра, у ҳозир 80 ёшда бўлса, яна қанчагина умри қолганди дейсиз. Шундай бўлгач, бу одам агар омад келса, эҳтимол яна 14-15 йил яшар. Бундан ташқари, у 11 ой муқаддам заҳарга айланган умрининг 1 йилини deyarli yashab bo'lganda. Bu muddat qaytmas bo'lib o'tib ketdi. Men unga qattiq achindim. Xafa bo'lib, o'ziga o'zi achinib yurganidan ko'ra, u balki o'zidan bir so'rab ko'rsa bo'larmidi? Nima uchun odamlar undan minnatdor bo'lmadi? Ehtimol ular Rojdestvo mukofotini sovg'a deb o'ylagandir va buning uchun ishlab qo'yganmiz deb hisoblagandir. Balki u xodimlarga azbaroyi qattiq turganidan ularni o'zidan bezdirib qo'yganu rahmat aytgani huzuriga kirishga yuraklari dov bermagandir. Balki baribir foydaning kattagina qismi soliqqa ketadigan bo'lgani uchun u shunday qilgan deb hisoblagandir. Boshqa tomondan esa balki uning xodimlari xudbin, yaxshilikni bilmaydigan nonko'r odamlardir. Balki unisidir, balki bunisidir. Siz kabi men ham bu voqea to'g'risida boshqa hech nima bilmayman. Ammo doktor Samuel Johnson nima deganini bilaman. Oqibat bu inson taraqqiyoti oliy darajasi natijasidir. Yaxshi tarbiya ko'rmagan odamlarda uni uchratmaysan. Sizga aytmoqchi bo'lganim shu. Bu odam tez-tez uchrab turadigan, ammo noxush xatoga yo'l qo'ygan. U inson tabiatini bilmagan. Vassalom. Deylik, siz bir kishining hayotini qutqarib qoldingiz. Bunga javoban undan minnatdorlik umidvor bo'lasizmi? Siz umidvor bo'larsiz, ammo Samuel Leibovitz unday qilmaydi. Sudya bo'lguncha u jinoiy ishlar bo'yicha oqlovchi bo'lib ishlagan. U 77 odamni elektr kursida qatl etishdan saqlab qolgan. Nima deb o'ylaysiz? Ulardan nechtasi Samuel Leibovitzga tashakkur aytgani fursat topa olgan? Yoki Rojdestvo bilan tabriklab, unga xat yo'llashdan erinmagan? Nechtasi? O'ylab ko'ringchi. To'g'ri, ulardan birortasi ham bunday qilmagan. Bir kuni Iso Masih 10 nafar mahovni tuzatib yuboradi. Ulardan nechtasi unga minnatdorchilik bildirishga vaqt topgan? Faqat bittasi. Shunda Iso Masih o'girilib, shogirdlaridan so'raydi. Qolgan 9tasi qani? Ularning barchasi bir og'iz shukrona so'z aytmay qochib qolgan ekan. Endi sizga bir savol bermoqchiman. Nima uchun siz men yoki texaslik anoyi biznesmen o'zimizning mayda savob ishlarimiz uchun Iso Masihga bildirilgan shukronalikdan
ko'proq minnatdorlikdan umidvor bo'lishimiz kerak ekan. Bordi-yu, ish pulga borib taqaladigan bo'lsa, unda nima bo'ladi? Unda ahvol 5 battar bo'ladi. Charles Schwabning hikoya qilishicha, bir kuni u jamg'arma bozorida bankka qarashli pullar bilan o'ynagan xazinabonni qutqarib qolgan ekan. Schwab bu pulni unga bergan va u mag'lubiyat to'lovini to'lagan. Bu xazinabonni qamalib ketishdan saqlab qolgan. U minnatdor bo'lganmi? Ha, salpal. Keyin u Schwabga qarab gaplar gapirib, tuhmatlar qilib ayblay boshlagan. Tag'in kelib-kelib Schwab qamoqqa tushishdan saqlab qolgan odam shunday qilgan. Agar 1 million dollar pulni meros qilib qoldirsangiz, qarindoshlaringiz sizdan minnatdor bo'larmidi? Andrew Carnegie xuddi shunday qilgan. Biroq sal o'tib, u go'ridan tirilib chiqqanda, qarindosh urug'lari unga ayamay la'natlar yog'dirayotganini ko'rib, ozmuncha ta'jubga tushmasdi. Nima uchun? Chunki qariya Carnegie 365 million dollarni xayriya ehtiyojlariga vasiyat qilgandi. O'zining eng yaqin qarindosh urug'lariga esa uning so'ziga qaraganda 1 million dollardan sal ortiq pul qoldirgan ekan. Bular bari mana bunday sodir bo'ladi. Inson tabiati har doim inson tabiati bo'lib qolaveradi. Va ehtimol butun umringiz davomida bu borada hech narsa o'zgarmas. Unda nima uchun shunga iqror bo'lib qo'ya qolmaysiz? Rim saltanatining eng dono hukmdorlaridan biri keksa Mark Avreliy tutgan yo'lni tutsak, osmon uzilib, yerga tusharmidi? O'z kundaligida u quyidagilarni yozgandi. Bugun shallaq odamlar bilan uchrashaman. Ular xudbin, ochko'z va noinsofdir. Ammo bu meni hayratga ham, tashvishga ham solmaydi. Zero, dunyoni bunday odamlarsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Bunda mantiq yo'q emas, to'g'rimi? Bordi-yu, biz faqat odamlarning noinsofligidan yozg'irlash bilangina mashg'ul bo'lsak, unda kimni ayblamoqchi bo'lamiz? Hamma gap inson tabiatida yoki bu tabiatni yaxshi bilmasligimizda. Keling, hech kimning bizdan minnatdor bo'lishini kutmaylik. Bordi-yu, tuyqus shunga muyassar bo'lib qolsak, u bizga ko'ngilli hech nima bo'lmaganda yuraveramiz. 10 ming yildan buyon ota-onalar farzandlarining nobakorliklaridan sochlarini yulib keladilar. Hatto Shakespeare'ning qirollari ham xitobdan deydi. Farzandning nobakor bo'lgani ilon chaqqanidan ham alamliroqdir. Modomiki ularga oqibat ko'rsatishga o'zimiz vaqt topolmas ekanmiz, sirasini aytganda, nima uchun farzandlarimiz bizdan minnatdor bo'lishlari kerak? Beoqibatlik tabiiydir va shu bilan birga u xas-xashakka o'xshaydi. Oqibatni gulga qiyos qilish mumkin, uni o'g'itlab turish, sug'orish, parvarishlash, sevish va himoya qilish kerak, degan edi. Bordi-yu, farzandlarimiz solih bo'lmasa, kimni ayblash kerak? Balki bizning o'zimizdandir. Agar biz ularni boshqalardan minnatdor bo'lishga o'rgatmasak, bizdan minnatdor bo'lishini kutmoqdan ne naf? Men Chicagolik bir odamni bilaman. Uning noshud asranda o'g'illaridan yozg'irishiga chindan sabablar bor edi. U qog'oz fabrikasida ishlar va haftasiga bazo'r 40 dollar topardi. U bir beva xotinga uylangandi. Xotini uni qarz ko'tarishga va o'g'illarini kollejga joylashtirishga ko'ndirdi. Haftasiga oladigan mana shu 40 dollardan u ovqatga, uyga, o'tinga, kiyim-kechakka to'lashi. Bundan tashqari zayomga ham to'lab borish kerak edi. 4 yil u shu tariqa eshakday ishladi va biron marta og'zidan shikoyat so'zi chiqmadi. Xo'sh, undan minnatdor bo'lishdimi? Yo'q.
uning xotini shunday bo'lish kerak deb bilishardi. Hammasi uchun o'gay otadan minnatdor bo'lish ularning tushiga ham kirmasdi. Bir og'iz rahmat aytib, ko'nglini ko'tarish yo'q. Kimni ayblash kerak endi? Bolalarnimi? Ha, ammo ularning onalari ko'proq aybdor. Norasidalarni mehnatda ezib qo'ysak uyat bo'ladi, deb hisoblardi u. Farzandlarining ishini qarz to'lashdan boshlashini xohlamasdi. Bolalarim, sizlarni kollejga joylashtirib, o'gay otangiz ulug' ish qildi, deb bir og'iz aytishga yaramadi ona. Buning o'rniga u qo'lingizdan kelibdi qilibsiz, deb qo'ya qolardi xolos. Bu bilan u bolalarni qutqarib qolaman deb o'ylardi. Aslida esa dunyo ulardan qarzdor degan mash'um xayol bilan hayotga yo'llagan edi. Ha, bu rostdan ham xatarli o'y edi. O'g'illardan biri xo'jayinidan pul qarz oldida qamoqqa tushdi. Shuning uchun keling, eslab qo'yaylik. Solih farzandlar yetishtirish uchun avval o'zimiz solih bo'laylik. Shu narsa yodingizda bo'lsinki, bolajonlarimiz mitti bo'lsalar ham quloqlari katta bo'ladi. Og'zimizdan chiqqan gapni bitta qoldirmay eshitib turishadi. Bolalaringiz borida bironta odamning yaxshiligini kamsitish ko'lingizga kelib qolgudek bo'lsa, taqqa to'xtang. Zinhor bazinhor. Siyu xola Rojdestvoga yuborgan mana bu salfetkalarni qarang. Ularni uning o'zi to'qigan, yonidan bir sent ham ketmagan demang. Sizga kunda bo'ladigan gapday tuyulishi mumkin, ammo farzandlaringiz ularni diqqat bilan eshitadi. Buning o'rniga Siyu xola Rojdestvoga yuborgan mana bu salfetkalarga qarang. Juda ajoyib ular. Erinmay tikkanini qaranglar. Kelinglar, unga tashakkurnoma yuboraylik. Deganimiz yaxshi emasmi? Shu tariqa farzandlarimiz boshqalarni maqtash va ulardan minnatdor bo'lishni o'zlari bilib-bilmay o'rganib olishlari mumkin. Oqibatsizlik tufayli tashvish va alam chekmaslik uchun quyidagi qoidani ato eting. 1. Birovning oqibatsizligi tufayli tashvish tortish o'rniga keling, undan qo'lni yuvib, qo'ltiqqa surting. 2. Esingizda bo'lsin, baxtli bo'lishning yagona yo'li qilgan yaxshiligingiz evaziga minnatdor bo'lishlarni kutishdan emas, balki shu savob ishni bajarishdan keluvchi g'asht va lazzatdan iborat. 3. Esingizda bo'lsinki, oqibatni tarbiyalash mumkin. Shu bois, agar farzandlarimiz oqibatli bo'lishlarini istasangiz, biz ularni oqibatli bo'lishga o'rgatishimiz kerak. Aziz tinglovchi, siz Nurli Media kanal tomonidan tayyorlangan audio kitobni tingladingiz. Fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmang. Davomi bor. Matnni Baxtiyor Mo'minov o'qidi.